Nimalarni? Istamaydi ya bu ko'ngil. Quloq tutsam bu ko'ngilning so'ziga, akammisiz, opammisiz yo singil, har kim sani insof bersin o'ziga. Yashirsangiz bandasidan yashirasiz. Ko'rinadi Xudoyimning ko'ziga, har insonki insonlarga bo'lsin xos. Har kim sani insof bersin o'ziga. Shundaylar bor qarab inson ko'ziga, qasamlarni qo'shib aytar so'ziga, bila olmaysiz boqib uning yuziga. Har kim sani insof bersin o'ziga. Do'stlidan o'chmasin hech diyonat, yor-yoriga qilmasin hech xiyonat. Bu dunyoga barchamiz bir omonat. Har kim sani insof bersin o'ziga. Har kim sani insof bersin o'ziga.